Men hayotda ikkita xato qilganman. Birinchisi qattiq x deb yozib qo'yganman, ikkinchisi ikkita t qo'yib qo'yganman. Yoshligimda sigaret chekmoqchi bo'lib uyimizni yoqib yuborganman. Shundan keyin o'zimga o'zim va'da berganman, boshqa uyimizni yoqmayman deb. Biz aslida uyda juda ko'pchilik turamiz. Shunchalik ko'pchilikki, hattoki to'yga hech kim aytmaymiz biz. Yaqinda Dilshodni uyi yonib ketib ko'chada qoldi. Endi uni hamma Dilshod ko'cha deb chaqiryapti. Kuni kecha suzish bo'yicha musobaqadan birinchi o'rinni oldim. Sababi 3 yoshimdan beri uyda ovqatni o'zim suzaman. Men aslida qondan juda ham qo'rqaman. Hattoki qon topshirayotgan paytim boshqa xonaga chiqib turaman. Yaqinda o'rtog'imning to'yi bo'ldi. To'ydan keyin biz uni bilan kam ko'rishamiz. Menimcha eri ruxsat bermayapti. Bizani uyimizda televizor yaxshi ishlamaydi, shuning uchun odamdan ko'p gap eshitadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Man bo'ldim.